Do'stlar, hammaga salom. Bugun bizda nooddiy video bo'ladi. Bugun ya'ni hammamizga qiziq bo'lgan Butsi perchkalar haqida gaplashamiz. Bugun biz 3 ta lokatsiyaga borib ko'ramiz va Butsi perchatka futzalkalarning narxi bilan tanishamiz va ko'ramizki, qayerda arzonroq, qayerda sifatliroq va qayerda vibr ko'proq. O'zi umuman arziydimi bozorga, uzoq lokatsiyaga borib, o'shda sportivniy tovarlar olgani. Biz hozir hamma biladigan Abu Sahilamiz. Bu yerda 3 ta magazinga kirib ko'ramiz. Birinchi tochkamiz esa gipermarket bo'ladi. Ya'ni gipermarketda bitta magazinga, sportivniy magazinga kirib, bu yerda narxlar bilan tanishamiz. Mana biz уже birinchi magazinamiz. Bu yerda ko'ryapsiz, bu bir normalniy, kompaktligida magazin. И hozir trendda bo'lgan buchilarni ko'ramiz. Mana bu yerda полный последний модель. Mana bular последний модель. Bola bu yerdagi butchilar original emas, bu где-то любительский качество. И Nike'ga qaraganda Adidas'ning kачественныйroq. Chunki nimaga desanglar, men bunaqa tempodan bir ikkita tanishlarim bo'ldi, tagi mana bu yerda sinar ekan buni. Ba'zi bir mana bunaqa Mercuriallarni ham tishi sinar ekan. Ko'pchiliklar aytishyaptiki, shu mana bunaqa X'lar yaxshi chidaydi, chem Nike'ga qaraganda. Keyin bu yerda mana bunaqa retro butchilar ham bor ekan, mana bunaqa tempolar, kojinli sifat. И bu yoqqa o'tadigan bo'lsak, Sarakonochka ham ko'p. Mana bunaqa retro ham bor, T90 eski model bu, klassik deyiladi. Mana bunaqa Adidas'lar bor, X Predator bor, mashina kачествоsi zo'r. И plus tomoni tishi ham uzun buni. Lekin mana bunaqa tempo ham bor, bitta buni no tomoni, buni tishi juda ingichka bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar, вообще ingichka. Bu искусственныйni yaxshi ushalmaydi. Toyib yiqilib ketishida ehtimoli katta. Bu yerda bitta futzalka bor ekan. Adashmasam, Kato modeli, legendarniy futzalka uchun eng такой byudjetnidan eng ideal variant. Endi ko'rdinglar, hozir buni birma-bir narxi bilan tanishib chiqamiz. Do'stlar, hozir narxini aytib o'tib ketaman. Demak, mana bu momentgacha oxirgi model ekan. Bular 380 ming bo'lishi ekan. Mana bunaqa butsini. Ana bunaqa eski modellari 250 ekan. Bular paket skidkada ekan. Bu oxirgi narx bo'lishi 250. Keyin mana bu yerda shpovka ham bor ekan. Даже agar kim chimpolida o'ynaydigan bo'lsa, bu 350 ekan. Mana nastoящий temir tishli butsi mana. Buni tishi ham berasizlar, zakazga. Tishi ham bo'ladi. Zapaskasi ham bo'ladi. И mana bunaqa Hyper Venom dedim buni. Mana shunaqa butsi ham bor ekan. Bu 300 ming ekan bo'lish narxi. Keyin Nike'dan yana bitta model, masalan, Temponi nech bo'ladi aka bu? 300 ming so'rayman. Shunda bo'lishi 300 ming ekan. Temponi. И mana bunaqa Venom bor, bu ham последний model adashmasam. Mana bunaqa Venomlar последний model. Bular qancha ekan? 350 ming bu sifatli, yaxshi kopiyasi hisoblanadi. Sifati yaxshi, 350 ming bo'lishi ekan. Razmerlar bor, detskiga ham, kattaga ham. Bu значит razmerda muammo yo'q. Mana bunaqa o'zimga ham shu video yoqadi. Klassik tempo bor ekan. Kачествоsi ham mana bu tempoga qaraganda yaxshiroq buniki. Bu 300 ming ekan bo'lishi. Do'stlar, mana qo'limda hozir ikki xil Predator turibdi. Bittasi klassik, bittasi bazoviy. Bunun narxi 380 ming ekan, bunun narxi 300 ming ekan. Bu menga ko'proq mana bu yoqadi. Bu bo'li yumshoqroq, video ham chiroyliroq deb o'ylayman. Bundan tashqari bu yerda X'lar ham bor ekan. Mana X bo'ladi, mana bu F50 bo'ladi. Mana bu eski modeli Adidas X da, mana bu yangi model F50. Bu tipi bu boshqa pokoleniya. Bunun narxi 250 ming ekan, bunun narxi 350 ming aka? Bunun narxi 350 ming ekan. No, men o'ylashim bo'yicha X ga qaraganda men bu menga ko'proq yoqadi, video ham chiroyliroq. Endi bu meni fikrim. Agar sizlarning fikringizni o'zingizlarning kommentariyada yozib qoldirib ketish mumkin. X mi yoki F50 mi? Sizlar keyingi butsi bu Toni Kroosning legendarniy butsisi, 10 yildan ko'p bash modelni kiygan, даже mana bu yerga Kroos ham deb yozib qo'yibdi. Mana Kroos, Germaniya. Buni kачествоsi ham zo'r, eng muhimi kojali, yumshoq. Menga kojani butsi yoqadi, mana bunaqa plyonka butsilarga qaraganda. Bunun narxi 280 ming ekan. Ya думаю, bu ideal variant. И buni 3 xil rasvetkasi bor ekan, qora, seri. Keyin mana bunaqa legendarniy
keyin mana bunaqa legendar Mizuna ham bor ekan. Bunning narxi 300 ming ekan. Bu ham yaxshi variant. Do'stlar, bizda уже Sarakonoshkalar narxi, mana bu Predatorlar 150 ming so'm ekan. Bu men o'ylashim bo'yicha Adidas'ni Sarakonoshkasidan eng kачественныйsi mana shu bo'lsa kerak. Eng uzoqqa chidab beradigani. Mana bunaqa F50 bor ekan, bu 300 ming. Boyagina Sarakonoshkasi X'lar 250 ming so'm ekan. Men o'ylashim bo'yicha bu yoqda Predator olganingizda yaxshi ozgina pul qo'shib, chunki bu uzoqqa chidab beradi. Do'stlar, bizda keyingi model bu Nike T90, bu retro hisoblanadi. Ну, нормальный dizayn, такой yoqdi menga dizayni. Bu 300 ming ekan. Mana bu Venomlar ham 300 ming ekan. Mana bu Mercuriallari esa sal qimmatroq, bu 350 ekan. Narxlariga narx chizadi. Tempolar bor ekan, men bundaqa aytgan, buni men lekin tavsiya qilmagan bo'lardim. No, skidkada hozir 200 ming so'm ekan. Bu men bularni tavsiya qilmagan bo'lardim, chunki juda yupqa. Tushunyapsizmi? Bola keyingi model bizda Puma, Future, yo'qda boshqa model yo'q, hammasi bir xil, просто ranglari boshqacha. Bu bo'lishi 300 ming ekan, eng mamlaqa 4 xil 5 xil ranglari bor. Do'stlar, bu yoqda 2 xil futzalka bor edi. Birinchisi legendarniy Gato, bu 300 ming bo'lishi. Byudjet variantda eng zo'r varianti mana shunaqa Gato. Ikkinchisi Mercurial, buni kiyib ko'rmaganman, buni bilmayman. Bu 250 ming ekan. Bizda birinchi magazinda o'rtacha olib qaraydigan bo'lsak, hisoblaydigan bo'lsak, butsilarni 300 mingga normal butsi va 300 mingga normal Sarakonoshka olsanglar bo'lar ekan. Biz esa keyingi magazinga o'tamiz. Do'stlar, biz уже ikkinchi magazindamiz, ya'ni Abu Sahidagi bu ikkinchi to'shga, ikkinchi magazinga keldik. Bu yoqda ko'ryapsizlar, janonaqa vыбор ko'p emas, lekin главный butsilar bor. Hozir endi narxlar bilan tanishib o'tamiz. Do'stlar, birinchi model Predator, bu yoqda ham bo'lish narxi, bu yoqda 380 ming ekan. Rasvetkasi ham ko'p, 3 xil, 4 xil rasvetkasi bor. Do'stlar, bizda X bor. Buni bo'lish narxi 200 ming ekan. Mana bunaqa rasvetkasi bor. Cross bor bu yoqdagi 3 xil rasvetkada. Buni 340 ming. Mana bunaqa F50lar narxi. Mana bunaqa F50lar narxi 380 ming ekan. Do'stlar, bu magazinda mana bunaqa Venomlar hammasi narxi 380 ming, bo'lishi stabilniy ekan. Mana bunaqa Air Zoom, mana bunaqa Air Zoomlar narxi 350. Любой model, любой rasvetka 350 ekan. Do'stlar, bu yoqda ikki xil model bor ekan. Sarakonoshka уже bu, Adidas'da ikki xil model, ya'ni X bilan Predator. Ikkalasining ham narxi bir xil ekan, любой цвет 280 mingdan. Do'stlar, bizda уже Nike Sarakonoshkasi, bu yoqda любой tempolar 250 mingdan ekan. Bu modeli ham, любой Air Zoom, mana bunaqa Mercuriallar 350 ming so'm ekan. Farqi yo'q, любой rasvetkasi, любой modeli. Yana bo'ldi. Mana bunaqa Mizunalar 200 ming so'm ekan. Bunaqa Mizunani tavsiya qilmagan bo'lardim, yana boyagida tishi juda mayli, искусственный ushamaydi. Do'stlar, biz уже ikkinchi lokatsiyaga yetib keldik. Bu Shuhratdagi magazinlar. Bu yoqda ham magazinlar ko'p, adashmasam 10 tadan oshiq. Biz ikkita magazinga kirib, narxlarni ko'ramiz. Bu yoqda Abu Sahida примерно 250 dan 350, 380 gacha edi. No, o'rtacha olib qoladigan bo'lsak, Sarakonoshka butsi futzalkalar 300 ming edi. Endi bu yoqdagi hozir narxlar bilan ko'rib chiqamiz. Do'stlar, mana biz уже ikkinchi lokatsiyadamiz. Hozir Shuhratga keldik. Shuhratdagi birinchi magazinlar. Bu yoqda narxlar bilan tanishtirib o'tib ketaman. Xullas, mana bu yerdagi pastlardagi Nike Air Zoomlar 300 mingdan boshlanib, tepadagi variantlar 520 minggacha ekan. Adidas'ga keladigan bo'lsak, X'lar 400 mingdan boshlanib 520 minggacha ekan. No, kelishtiradigan joyi bor ekan. Taqalgan narx emas bu. Bu tomonda polni Sarakonoshka primera narxlari bir xil ekan. Adidas, Nike, Puma hammasini 300 mingdan boshlanib 450 gacha modeliga qarab narxlar o'zgaradi. Taqalgan narx emas bu. Kelishadigan joyi bor. No, уже ozroq Abu Sahida bozorga qaraganda farq sezilyapti ozgina. Do'stlar, mana Perstkani bu yoqda variantlari ko'p ekan. Perstka 300 dan 380 gacha ekan. Pumalar 300, Predatorlargacha 350 adashmasam. Xullas 300 dan 380 gacha ekan. Kelishiladigan joyi bor ekan. Eng muhimi bolalar, agar Perstka olayotgan bo'lsanglar, bu endi vartaskini boshlayotgan ukalarimizga mana bunaqa lipuchkali variantni olinglar.
keyin mana bunaqa bez lipuchkaga. Chunki lipuchkali baribir plotniy turadi, kist himoyalanadi. Lipuchkasida o'zingizlar o'rashinglarga to'g'ri keladi. Lyubitillarga esa mana bunaqa bez lipuchkali variantdan prям ideal variant. Shunaqa. O'zimga mana bu reyuchan ham normalniy ekan. Shunaqa. Bo'ldi do'stlar, birinchi magazinni ko'rdik. Endi ikkinchi magazinga ko'ramiz. Bu yoqda nimalar bor, vibr qanaqa, narxlarni eshitib ko'ramiz. Do'stlar, mana bizda o'sha ikkinchi magazin bu lokatsiyadagi. Bu yoqda ham narxlar примерно bir xil. Masalan, mana bu Mercuriallar modeliga qarab, Nike, umuman Nike modeli farqi yo'q. Venom tam, Tempo, Aerozoomlar hammasi 350 dan 450 gacha. Masalan, mana bu последний modellari 450, qolganlari 350 liga bor, 400 liga bor. Adidasga keladigan bo'lsa 300 dan 400 gacha modeliga qarab bu ham o'tib beriladi. Pumalar ham mana bunaqa Pumalar bor, hamma Pumalar ham 300 dan 400 gacha ekan. Do'stlar, bu yoqda Sarakonoshka ham juda ham ko'p ekan, ham modellar ko'p. Bu yoqda ham xuddi shunaqa istoriya. Nike'lar 200 dan boshlanib 450 gacha modeliga qarab o'zgaradi narx, kelishsa bo'ladi. Adidaslar ham 200 dan 400 gacha ekan. Bu yoqda eng menga yoqadigan Sarakonoshka mana bu Tempo bo'ladi. Hozir o'zim mana bunaqasidan kelganman. Men o'ylashim bo'yicha Nike'dan eng kачественныйsi mana shu Tempo bo'lsa kerak. Prям tavsiya qilaman. Birinchidan tishlari uzun, yaxshi ushlaydi. Ikkinchidan ko'pga chataveradi. 1 yil железный kiyasizlar, olsanglar. Do'stlar, bu magazinda futzalkalar juda ham ko'p ekan, xilma-xil, vibr juda katta. Buni gaplanmaylar, xilma-xil bor. Mana shu rasvetkasi yoqdi. Bular narxi 300 ming ekan. Bu taqalgan narx emas, yana kelishiladigan joyi bor ekan. Bu Magato. Tempolar ham mana shunaqa narxda 300 ming. Jomada originali ham bor ekan. Qo'limdagi Joma bu original futzalka. Futzalda Joma juda ham bir populyarniy brend. Buning narxi 80 dollar ekan. Bu original ekan. Mana bunaqa Adidaslar ham bor ekan. Bu sal qimmatroq ekan. Buni Gatoga nisbatan buni narxi 450 ming ekan. Kelishiladi. Rasvetkalari ham ko'p ekan mana bunaqa. Menga buni bitta yoqqan tomoni tagi gelevoy ekan. Adashmasam gelevoy bo'lgani futzalkaga plus, chunki yaxshi spleniya bo'ladi, yaxshi uchiydi zalda. Shunaqa. Mana do'stlar, narx-navoni ko'rdinglar. Bu yoqda где-то 300 dan 450 gacha ekan. Sredniy men o'ylashim bo'yicha normalniy butsi yoki Sarakonoshka olmoqchi bo'lsangiz 350. Bozorga nisbatan ozroq farq bor baribir, где-то 50-60 modeliga qarab. Do'stlar, biz keyingi lokatsiyaga Biz 3-lokatsiyaga yetib keldik. Bu oxirgi lokatsiya bo'ladi va ko'pchilik biladigan Dinamoga keldik. Hozir ko'ramiz narx-navolar qanchaligini. Do'stlar, mana biz Dinamodagi birinchi magazindamiz. Hozir bu yoqdagi butiklar bilan tanishib chiqamiz. Modeli plus minus bir xil. Mana bundaqa predatorlarni ko'rdinglar, hamma joyda bor. Mana bundaqa 3 rasvetiyasi bor ekan. Predatorlar narxi bu yoqda bo'lishi 400 ming so'm ekan. Mana bunaqa Eiffel ham 400 ming so'm ekan. Mana bu Mizunolar 550 ming ekan bo'lishi. Nike'lar ham bor. Aerozoomda. Mana bu 650 ming. 650 mingda adashmasam. Bu 450 ming ekan. Shuchilar bu где-то предпоследний modellar. Shunaqa narx ekan bu yoqda. Endi hozir Sarakonoshkani ko'ramiz. Futzalka ham bor ekan. Bolalar bu yoqda futzalka ham bor. Mana Lunar Gatolar hammasi bo'ladigan narxi 400 ming so'm ekan. 4 ta 5 ta varianti bor. Bu yoqda Mercurial ketgan Sarakonoshka. Buni ham narxi 400 ekan. Mana bu yerda Pumalar bor. Bu ham narxi 400. Mana bu pastdagi X'lar, X modeli skidkada 330 ming ekan. Mana bundaqa ikkita Predator ham bor ekan. Aytib o'tganimdek, kачествоsi yuqori, kачествоsi выше, kачестводagi Predator bor ekan. Buning narxi 550 ekan bo'lishi. O'rtoqlar, mana ko'rdinglar, bu lokatsiyadagi narxlar bilan
tanishdinglar. Ikkinchi magazinga kirib o'tganimiz yo'q. No plus minus bu yoqda narxlar shunaqa, modellar ham shunaqa. Bolalar, mana ko'rdinglar, 3 ta lokatsiyaga bordik, bozorga ham bordik, qolgan lokatsiyalarga ham o'tdik. Xulosam shuki, kачество hamma joyda bir xil. Bozorda ham, qolgan joylarda ham bir xil. Vyborga keladigan bo'lsak, Vybor ham hamma joyda bir xil. Men bunaqa fikr yo'qki, bozorga borsam ko'proq Vybor bo'ladi. Yo'q. Hamma joyda Vybor bir xil, kачество bir xil. Bitta farq narxida. Narxida ham unaqa katta farq yo'q. Men o'ylashim bo'yicha agar bir o'zingizga bitta narsa kerak bo'ladigan bo'lsa, bozorga borib, uzoq lokatsiyaga borish keragi yo'q. Chunki o'zingizni yon atrofingizdagi magazindan olsangiz bo'ladi. Mabodo komanda bo'lib yoki o'zingizga ko'p narsa kerak bo'ladigan bo'lsa, unda bozorga borganingiz ancha выгодно tushadi. Do'stlar, shu videoda 5000 ta like yig'ilishi bilan keyingi videoda original butsi bilan podoriginal bozordagi butsini kачествосini solishtirib ko'ramiz. Bolalar, keyingi videoda ko'rishguncha